Lovol 504 4 поршень li, 4 balon ham tortadigan 56 kuchini ega traktor. Traktorimizni aldi balon размер lari 18 3 20, arka balon размер lari 12 4 28. Arka balonni har birida 30 kilodan противовес dashi bor. Oldinda 20 kilodan 4 dona противовес dashi bor. Traktorimizni общий og'irligi 2 tonna 200. Traktorimizni arka навеска larına keladigan bo'lsak, arka навеска lari ikki tashqi silindr bilan jihozlangan. Silindrlar yuqoriga majburan pasam bosadi. Traktorimiz o'zi gavdasiga yarasha chizilib плуг larni bemalol ishlatib biladi. Traktorimiz 60-70 qator oraliqini bemalol ishlov bera oladi. Agar diskasidan болт qa ikisidan регулировка qilsangiz, 76 ga ham tushirsa bo'ladi. Traktorimiz salon qismiga keladigan bo'lsak, rollari gidrolika, bu yerda mexanika sinxron, oldiga orqaga yuritadigan рычаг, revers, bunda пониженный, повышенный si. Traktorimizda konditsioner, pechka bor. Traktorimizni bugungi kundagi narxi 170 million so'm. Traktorimizni bemalol lizing, pritsepsiya, naqd pul asosida sotib olishlaringiz mumkin. Ekran tagida nomerlarni qo'yib o'tganmiz. Shu nomerlarga telefon urib, bemalol savollaringizga javob olsangizlar bo'ladi. Agar 100% to'lov asosida olsangizlar, hozirgi bahasidan ham kelishtirib beramiz.